Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, sodir etilayotgan qoida buzarliklar va yo'l transport hodisalarining aksariyati belgilangan qoidalarni bilmaslik oqibatida bo'lmoqda. Piyodalar o'tish yo'laklari oldida ayrim haydovchilar ham, piyodalar ham qoidalarni bilmasligi bois qoida buzarlik sodir etiladi. Piyoda yo'lni kesib o'tyapti, transport vositasi to'xtab unga yo'l berish kerak. Shunday bo'lsa-da, baribir ehtiyot bo'lish lozim. Ammo piyodalar ichida ham qoida buzarlari yetarlicha topiladi. Ularning ko'pchiligi o'z hayotini xavf ostida qoldirib, serqatnov yo'llarning to'g'ri kelgan joyidan o'tib ketishadi. Natijada turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari sodir bo'lishi ham hech gap emas. Assalomu alaykum, inspektor Parshayev, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tyapsiz. Hurmatli haydovchi, iltimos hujjatlaringizni taqdim qiling. Assalomu alaykum. Matbuot xizmatidan inspektor Safarov. Hurmatli haydovchi, mana shu ko'rib turganingizdek, bizani video lavhamizga tushyapsiz-da, yo'lni belgilanmagan joydan o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, yo'lni kesib o'tyapsiz-da. Nima sababdan ushbu qoida buzarlik sodir qilyapsiz? Akajon, juda ham sax shoshib qilyapman-da. Shuning-shun majbur bizda biz. Mana o'sha ko'rib turganingizdek, yo'limiz serqatnovda, mashinalarni qatnovi juda tez. O'sha har xil yo'l transport hodisalari piyodalar ishtirokida, velosiped chilar ishtirokida sodir bo'lmoqda-da. Bu holatga nima deysiz? Endi bilmadim aka. O'zingizning hayotingizga befarqmisiz? Yo'q, uncha emas. Nima deb o'ylaysiz, ushbu qilgan qoida buzarligi to'g'rimi hozir? Ayrim vaqtda shu motorni ish qilishga biz majburmiz akajon. Sizga nisbatan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan yo'l harakati qoidalarining 17 bandini buzganingiz uchun ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirib beradi. Ushbu qoida buzarlikda boshqa takrorlamang. Siz qanchalik yuzga sog' salomat borsangiz, bizani o'sha yo'llarda fuqarolarning xavfsizligini ta'minlagan holda yurishimiz ham sizga o'xshagan insonlarning hayoti biz uchun juda ham muhim. Tushuntirdimmi? Rahmat, tushuntirish. Inspektor Parshayev, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, matbuot xizmatidan. Yo'lda belgilanmagan joydan kesib o'tyapsiz, ukajon. Boshqa niqobingiz qani? Hozir qo'yasiz. Nima uchun niqob taqmagansiz? Sizga yo'l harakati qoidalarining 17 bandiga asosan ma'muriy bayonnoma tuzib beraman ukajon. To'g'ridan to'g'ri belgilanmagan joydan kesib o'tyapsiz-da. O'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda. O'sha Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab yo'l transport hodisalari piyodalar, velosipedchilar ishtirokida ko'proq sodir bo'lyapti. Mana siz kesib o'tyapsiz, to'g'rimi? Birdan shoshib o'tyapsiz. Mashinalar serqatnov bu yoqda. Ko'ryapsizmi? Mana shunaqa yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida tadbirlarni amalga oshiryapmiz. O'zingiz nima deb o'ylaysiz, shu holat to'g'rimi? Yo'q, haqiqatan to'g'ri emas, xato. Bosh qaytalmaydi, haqiqatan. Ayrim yo'lovchilar quloqida quloqchin yoki qo'lida telefon bilan gaplashib, bemalol yo'llardan o'tib ketaveradi. Ushbu fuqarolar o'z xavfsizligiga e'tiborsiz bo'lib, qoidalarni buzishadi. Xo'mo kimsiz? Opa jon. Piyodalar o'tish joyida, hech qachon telefonda gaplashib, telefondan foydalanib, piyodalar o'tish joyidan harakatlanmaysiz. Nima uchun biz haydovchilar telefondan foydalansa, biz ma'muriy jarima qilib beramiz. Xuddi sizlarga ham shu yo'ldan o'tish joyidan o'tayotgan vaqtingizda hech qachon telefondan foydalanmang. Nima deb o'ylaysiz, hozir qilgan qoida buzarligingiz to'g'rimi? Ana xulosa qildingiz o'zingizga. Shu boshqa bunday bo'lmaydi. Voyaga yetmagan velosiped haydovchisi ham, yoshi katta haydovchi ham yo'lning serqatnov qismidan harakatlanib ketayotganda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatildi va ular bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Assalomu alaykum. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan inspektor Safarov. Nima deb o'ylaysiz, piyodalar o'tish joyidan velosipedni haydab o'tish kerakmi yo velosipeddan tushib yetaklab o'tish kerakmi? Tushib yetaklab ketish kerakdi. Nima sababdan siz tushmasdan haydab o'tib ketyapsiz? Endi vaqt ketyapti-da. Vaqt ketish uchun endi haydab o'tasiz-da baribir. O'zingizning hayotingizga befarqmisiz? Yo'q, nima uchun? Mana o'zingiz aytyapsiz, to'g'rimi? Yetaklab o'tish kerak deb. Nima uchun o'zingiz aytayotgan so'zingizga o'zingiz amal qilmayapsiz?
Endi tezroq o'taman da belgi bilan, chem yetalab o'tgancha uspet qilmayman da, bir xil svetoforlar to'xtamasa o'tadi da. Mana o'sha siz haydab o'tish natijasida har xil yo'l transport hodisalari yuzaga kelishi mumkin-da. Xabaringiz bormi? Tushib olib, yetaklab o'ting. Hali to'xtab turing, yashil chiroqda. Assalomu alaykum. Yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasidan inspektor Safar. Mana piyodalar o'tish yo'lidan velosiped haydab kelyapsiz-da. To'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? Velosiped yetaklab o'tish kerakmi yoki haydab o'tish kerak? Bilmadim endi. Bilmaysiz, to'g'rimi? Hozir sizga yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan tushuncha beramiz. Marhamat. Valasiz, piyodalar yo'lakchasi kelgan vaqtingizda, ya'ni chorrahada kelgan vaqtingizda birinchi o'ringa o'zingizga mana piyodalar svetofor o'rnatilgan. Sizda yashil chiroq yongandan keyin mana velosipeddan tushib, velosipedni o'ng qo'lga olib, yetaklab, o'ngga chapga qarab o'tishingiz kerak. Tushunarlimi? Piyodalar o'tish joyidan velik bilan harakatlanib o'tish taqiqlanadi. Faqat tushib o'tish kerak. Tushunarlar? Tushundingizmi? Ha, bo'ladi. Tushunib. Sizni yoshingizni inobatga olib, sizni bir safar kechiramiz. Faqat yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Tushundingizmi? Marhamat. Aziz yo'lovchilar, yo'llarda shoshmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Hayot inson uchun eng qadrli ne'mat. Doimo o'zingizni va hayotingizni asrang. Salomat bo'ling.